teoretik vazifalarni barisini bajarishi kerak bo'ladi. A bu esa g'olib inson qila oladigan narsa. Bizning bugungi yana bir g'olib o'quvchimiz o'ziga o'zi yordam bera olgan. To'g'ri, biz yo'l ko'rsatdik, lekin bu o'quvchimiz o'zi harakat qildi. Barcha aytgan vazifalarimizni bajarib, chiroyli natijalarga chiqa oldi. Ongini qayta dasturlay oldi. O'z ustidan ishlay oldi. Azizlar, hozir bu ishtirokchimiz sizga o'zi aytib beradi, qanday qilib juda ham chiroyli natijaga chiqqanini, ongini qayta dasturlay olganini barisini bu o'quvchimiz o'zi siz bilan bo'lishadi azizlarim. Va hozir Munisa ishtirokchimiz shu yerdami? Shu yerdalar, iltimos, anaqa audioingiz yoqsangiz, men sizni topolmayapman. Odam ko'payib ketibdi-da. Qo'lingizni ko'tarsangiz, yoqib yuboraman. Roza opa. Kutamiz hozir. Talu, bo'ldi. Hozir. Bo'ldi, mana kirdilar. Assalomu alaykum. Sizga do'stup ochdim. Gapirsangiz bo'ladi. Videoingiz yoqing, iltimos. Demak, kutamiz. Roza opa, chiqib ketib qolmadingizmi? Men sizga Mana. Kirdim. Assalomu alaykum, mikrofoningizni yoqing azizam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? O'zingizni tanishtirasiz. Ha, men Qoraqalpog'iston Respublikasi Xo'jayli tumanidan Arziyeva Roza Bahodirovna. Sizni kursingizda allergiyani shifolashda va izobilya 11 da o'qiganman. Malades, juda ajoyib natijalarga chiqqan ekansiz, Roza Bahodirovna. Qanday qilib bunday natijalarga chiqdingiz? Ya'ni qaysi muammolar bilan kelganidingiz va nimaga erisha oldingiz? Bo'lishasizmi mana shu yerdagi obunachilarimiz bilan? Albatta, albatta. Men o'zim hayronman. Birinchi mening muammoyim kasalligim edi, bu birinchi eng birinchi sog'lomsizligim edi. O'zingiz bilan konsultatsiya ham qilganmiz. Siz bilan o'sha allergiyani shifolashda sog'lomsizlik hamma kasalliklar endi bir-biriga o'xshash bo'lib stressdan kelib chiqadi-ku. O'shaning uchun u meni aynan diagnozim bilan unaqa kursingiz bo'lmagani uchun allergiyani shifolashdan boshladim. Birinchi bu kursni o'rtog'im taklif qildi menga. Sizga 4-dan 5-tami kursingizda o'qigan o'rtog'im. U taklif qildi-da, keyin etdi, siz haqingizda ma'lumot berdi. Keyin qiziqdim. Keyin yozildim kursga. Birinchi allergiyani shifolashda o'qidim. Keyin anaqa amaliyot paytida u kursdoshlar bilan ishlash kerak edi. Ikkita uchta kursdosh bilan ishladik, oxiriga qolib уже kursda allergiya bo'yicha hech kimda anaqa yo'q edi. Allergiya qolmagan. Faqat Abdul shifolanib bo'lishdi. O'zlari Abdulla Tiftan boshqa hech kim qolmagan-da. Abdulatifniki fobiya edi. Keyin sizdan endi uzr so'rayman, bitta sekretni ochaman. O'sha paytda tashqaridan boshqa allergiyasi bor, bitta o'zimni qo'l ostimda ishlaydigan odamlar ishladim, inson bilan. Uni chang allergiyasi bor edi. Bitta ishladim, u faqat praktika edi. Bitta ishlaganini o'zida allergiyasi so'rayman, allergiya bo'yaptimi, chang payti ham so'rayman. Bizar tarafda klimat shunaqa-di, chang, to'zon, o'zingiz ham bilsangiz kerak. So'rayman, allergiya yo'q deydi-da, men o'zim ham hayronman. Keyin men o'zim hayron qoldim. Neujeli men shu narsani qila oldim? Haqiqatdan qila oldim. Bizni kurslarimiz hammasi hayotiy tajribaga asoslangan holda yaratilgan.
Shuning uchun ko'rib turganingizdek, mana hamma allergiyani shifolash kursimizda o'qigan o'quvchilar o'zlarini allergiyasini shifolay olishdi. Tabiiyki, siz boshqalarga yordam bera olasiz. Insonlar yillar davomida qiynaladi allergiya bilan va bu juda to'g'ri. Keyin o'sha praktikadan keyin o'sha u kurs tugagandan keyin tugamasdan oldimmi Izabilaga 11ga yozildim. Izabilaga 11ga yozilgan paytimda ну o'zim lechini olib o'qilib yurib kursga boshida vaqtida kira olmadim, jonli efirlarga ham qatnasha olmadim. Ну birdan boshlab 14-chi kursgacha audiosini har kuni keyin vaqtim bo'lganida eshitib keldim. Молодец. Уже yarmini bajargan ekansiz-da texnikalarni yarmini. Молодец. O'sha texnikani bajarib keldim. Keyin o'zim tushunib qoldim. 14-chi kurs, menimcha 14-chi texnikada edi. Birdaniga menga pul kelishini har doimgidek ko'payib ketgandi. Avans rashot tushardi menga. Keyin o'zimni biznesim bor. O'shani ham qarzga mol tarqatardim. O'shani avans rashotda faqat yig'ardim pulini. Qarayapman. Chut har kuni pul kelyapti. To'xta dedim, birdaniga o'zimga tepib qoldi-da. Bu nima? Nima bu? Keyin tushundimki, shtobi hammasi Izabiladan ekan. Allohga shukr. Birinchi Alloh, keyin undan keyin sizni o'sha kursingizni orqasida. Keyin oldin yozda uy olgandim, yangi uy olgandim. Уже meni mashina olishga pulim yo'q edi, to'g'risini aytsam. Bitta oylikka qaraganman, ну biznesim bor, biznesi ham unaqa bozorda ishlamayman, magazinim yo'q, faqat uyda narsa onlayn magazinim bor. Unda ham unaqa zo'r savdo bo'ladi deb ayta olmayman. Ну, lekin shunaqa bo'lib qoldi. 5 kun ichida 1200 dollar qayerdan keldi? 5 kun ichida 1200 dollar ну, bilmayman, shunaqa bo'lib qoldi. Kimdirlar sovg'a qildi. O'sha paytda tug'ilgan kunim edi. Ну, har yili ham inson tug'iladi-ku. Lekin o'sha inson tug'ilgan kunida, ну, men unaqa podarka olmaganman. Unaqa ko'p pulni podarka olmaganman. Bo'lib turardi 1000 dollarga, yo'q, 100 dollar, 200 dollar bo'lib qolardi. Lekin unaqa 1200 dollar hecham bo'lmagan podarka. Ну, shunaqa bo'lib qoldi. Ana, molodets. Bilasiz, tushundingizmi nima bo'lganini? Ong ostimdagi negativlardan tozalanib, dasturni energiyani kuchaytirib, o'sha dasturni sizni texnikalaringizdagi dasturni joylab qo'yganim ong ostiga deb o'ylayman o'zim. Juda to'g'ri o'ylaysiz. To'g'ri o'ylaysiz, chunki shablonlar yechildi. Shablon o'zimizga qo'yib qo'yamiz-da, o'zimizdagi shablonlarni, ya'ni bloklarni qo'yib qo'yamiz. Shlagbaumlar ko'tarildi, bloklar olindi va imkoniyatlar kirib kelaverdi. Yana qanday imkoniyatlar bo'ldi sizda? Qanday imkoniyatlarga ochildingiz? Keyin yana bitta narsa-da, men o'zim psixologman. Psixolog metodist bo'lib ishlayman. Seminarlar o'taman. Maktab psixologlariga seminar o'taman. Lekin o'zimni xarakterim shunaqa yomon-da. Agressivniman. Как будто hammadan alamzadadek, hamma menga obyazandek, nimadirga majburdek edi. Shunaqa edi o'zim, shunaqa edim. Seminar o'tib, seminarni aslida zo'r o'tish kerak, hammaga yaxshi kayfiyat ulashish kerak. Shu bilan tarqatib yuborish kerak. Lekin men nima qilardim? Seminarni chiroyli o'tardim deb, oxirida topshirmagan narsalarni aytib, hammaga urishib, so'kib, shunaqa qilib chiqarib yuborardim deb. Keyingi paytlari o'zim hayronman, ну 3 oydan birimiz seminar o'tyapman, lekin bitta odam bilan ham urishib ko'rmaganman. Bitta insonga ham yomon gapirib ko'rmaganman. Ну, ya'ni yomon gapirmabsiz. Shuni kuzatdingiz, to'g'rimi? Da, da. Manda agressivnost yo'qolgan. Siz aytgansiz-ku, atrofdagi insonlarga mehr berish kerak degansiz-ku. O'sha insonlarga mehr berish ko'paygan, odamlarni haqiqatdan tushunishni boshlaganman. Nima uchun menga ham o'ta oldingiz butunlayin? Albatta. Nima uchun men energiyamni yomon
negatif narsalarga sarf qilishim kerak. Men energiyamni negatif narsaga sarf qilsam, menga pul kelish уже kanalim to'xtaydi. O'shaning uchun давайте men уже negatif o'ylamayman, yaxshi narsa o'ylayman degan shunaqa pozitsiyani ushlab olganman hozir. Ana. Ana, qanaqa moshin ola oldingiz? Nexia 3 oldim. Molodets, tabriklayman. Qanday bo'ldi? Bu rostdan haqiqatdan xayolimda ham yo'q edi. 2023-yil yozga plan qilib qo'ygandim. Ну, yozda uy olganman-ku, menda unaqa pul yo'q edi rostdan. Mashina olishga pul yo'q edi. Ну, yig'dim, qarasam, какой-то summa yig'ilib qolgan. O'zimni pullarimni taxlab ko'rsam, какой-то summa yig'ilib qolgandi. Давайте yangi yildan olaman, chunki yangi yildan keyin o'zi mashina qimmatib ketsa kerak dedimda. O'zi o'sha bankni oldiga bordim, bankni oldida pitak bordi, mashinalar turadi, yangi mashinalar. O'shan bordimda bitta qizil Nexia uchib turgan ekan, hammasi qolgan hammasi oq tsetda ekanda. O'sha uzoqdan ko'rdimda, bo'ldi, anu mashina meniki dedim. Ну, hali bormadim yoniga, uning yangiligini ham bilmayman, eskiligini ham bilmayman. Yoniga bordim, qarasam paket mashina. Bo'ldi, shuni olaman dedimda, o'sha bir kun ichida hal bo'lib ketdi. Ana, ana. Uyingiz nima bo'ldi? Uyingiz ham bo'layaptimi? Uyim ham bor, ha, Xudoga shukr, uyim ham bor. Keyin yana bitta narsada, o'sha paytda 1000 dollar pul yetmay qoldi menga mashina olishga. Keyin bitta o'rtog'imdan qarz qildim. Uzoq bilan bir oyda qaytaraman dedim. Ну, nimaga ishonib bunaqa gapni gapirganimni ham bilmayman. Ну, uzoq bilan bir oyda qaytaraman. Ну, xo'p dedi, ber dedi. Ну, o'shani 15 kun ichida qaytarib berdim. Pulini ham. Ajoyib, ajoyib. Rosa imkoniyatlarga ochilibsiz azizam, tabriklayman. Chunki texnikalarni hammasini bajarganingiz, mana har kuni bajardim dedingiz. Hech bo'lmaganda 14 ta texnika ham sizni уже shu darajada o'zgartira oldi. Chunki izobilya treningimizni birinchi haftalik texnikalari bu polni tozalanish texnikalari edi. Ya'ni siz chuqur tozalanganingizdan so'ng ikkinchi haftadagi texnikalar life magic texnikalari, ya'ni mo'jizalarga ochilish, mo'jizalarni qabul qilish texnikalari. Shuning uchun sizni hayotingizga mo'jizaviy tarzda imkoniyatlar kirib kelishni boshlagandi. Endi mana qarang, hozir juda ajoyib gap eshitdim. Siz hattoki o'zingizni ofisingizni ham ochibsiz. Ochmoqchimisiz, ochibsizmi? Shunaqa gap eshitib qoldim. Bu haqida ham gapirib bering, menga juda qiziq. Xudo xolasa, hozir lekin kurslarni boshlaganman. Hozir meni kursimda 9 ta inson bor. Ну, 500 000 сом деп койганман. Ну, сиз бошида айткансиз-ку, бошида арзонроқ қилинглар, кейин-кейин, ана аллергия курсида айткандингиз ўша гапни. Кейин-кейин уже клиент кўпаяди сизларда, авторитетингиз ошади, ўшандан кейин уже суммани қимматроқ қилишни бошлайсизлар деб. Кейин ўзими семинарымда реклама қилдим. Ўшани, ну, ўша кунни ўзида 4 та инсон телефон қилди. Ну, ўша мани курсимга қатнаган bitta psixologni o'zi bir kunni ichida 750 ming so'm pul topdi. U ham marafon tashkil qilib yuborgandi o'zi. Men hayron qolaman. Неужели men hali o'zim shogirdman? Ну, shogirdlarim shunaqa pul topyaptimi deb o'zim ham hayron qoldim. Chunki siz to'g'ri poliyadasiz-da, siz bizani polimizdasiz. Bizani poliya esa to'g'ri poliya, boylik, izobiliya poliyasida siz, ya'ni biz hammamiz kvant olamida biz. Siz hozir bizni poliyamizda joylashganligingiz uchun sizga mana shunday imkoniyatlar va hatto sizni o'quvchilaringizga ham shunday imkoniyatlar kirib kelyapti. Bu juda ham ajoyib azizam. Yana qanday o'zgarishlar bo'ldi? O'sha keyin o'yladim, ну, rostdan ham psixologga ko'pchilik muhtoj. Nima uchun men shu paytgacha ofisimni ochmadim? Haqiqatan, ну, hozir pomeshcheniye qidiryapman, normalniy, chiroyli joydan pomeshcheniye usloviyasi bilan bo'lsa agar, o'shani qidiryapman, ну, bir ikkitasini ko'rib keldim ham. Ну, xudo xolisa fevral oyida o'shani mo'ljallayapman ochishni. Inshaalloh. Omad tilayman. Omad tilayman sizga azizam. Juda ham chiroyli natijalarga chiqib siz eshitib rosa xursand bo'ldim. Bu yana bir marotaba sizni o'z ustingizdan ishlaganingizni, g'olib bo'la olganingizni ko'rsatib turibdi. Chunki siz bu imkoniyatdan foydalandingiz, vazifalarni bajardingiz. Mayli hammasini bo'lmasin, lekin 14 ta vazifa sizni, mana texnika sizni shu darajada chiroyli o'zgarishlarga olib kelibdi. Men ishonaman, siz hali qolganini ham davom ettirsangiz, hali oldinda yana sizlarda 5 oy bor. Mana shu 5 oyda texnikalarni qolganini ham bajarsangiz, ishonamanki, xudo xolasa
mana oradan 6-7 oy o'tgandan keyin hayotingiz butunlay o'zgarib ketishiga ishonaman. Azizam, tabriklayman. Doim Rahmat. g'olib bo'lishingizni tilayman. Salomat Rahmat. bo'ling. Ustoz, yana bitta narsa aytib o'tmoqchi edim shu joyda. Albatta. Hozir kuzatyapmanda so'nggi kunlari. Ну, aytdim-ku boya manga avansda faqat расчетda pul tushadi debdi. O'sha paytda man qarzlarimni, hozir 3 kundan beri borku, tugayotgani yo'q. Pulni keti uzilayotgani yo'q. Har kuni qayerdandir pul kelyapti. Kecha uydagilardan masalan 500 dollar oldim. Man shunaqa bilmayman, qayerdandir pul yog'ilib-yog'ilib o'zidan o'zi kelyapti. Man hayron qolaman shunga. Haligacha o'zim o'ziga Albatta. sovg'alarga ham ochilib ketdim. Juda ham chiroyli sovg'alar tushadi. Bir, haftasiga 1 marta, 2 marta sovg'a kelib turadi. Lekin Aynen. zo'r. Allohga Malayet. shukr. Avvalambor sizga rahmat kattakon ustoz. Xudo xohlasa keyingi kurslaringizda ham qatnashaman. Retritga yozilib qo'yganman. Inshaalloh xudo xohlasa nasib Inshaalloh boraman. uchrashamiz. Xudo Albatta. Xudo xohlasa. xohlasa. Katta rahmat Rahmat azizam. sizga. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Azizlarim, mana ko'rib turganingizdek, Izabelia treningimizni bor yo'g'i 18ta, 14ta dedi, 14ta darsligini o'zidan shunday ajoyib natijalarga o'quvchimiz chiqdi. Oldinda hali yana 5 oy, ya'ni hali yana 5 oy ularda texnikalarni bajarish uchun vaqt bor. O'ylab ko'ringlar, inson o'zini hayotini o'zgartirib, mana shunday chiroyli natijalarga chiqa oldi. Demak, sizlar ham Izabelia texnikalarimizni bajarib, yozma mashqlarini, texnikalarni, barisini bajarib, o'zingizni hayotingizni butunlay o'zgartirib yubora olasiz. Bilasizlarmi, hayot oson va yengil. Faqatgina mana shu hayotni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri harakat qilishni boshlasak, hayotimizga barcha imkoniyatlar kirib keladi.